Assalomu alaykum. Toshkent Ergashevda va qishloq xo'jaligi mexanizmalarini tanlash muhandislar instituti Buxoro filiali gidrotexnika inshootlari va nasos stansiyadan foydalanish kafedrasi assistenti Sobir Feruz Choriyich. Bugungi darsimiz nasos va nasos stansiyalari fani. Mavzumuz nomi O'zbekiston Respublikasida sug'orish va melrasiya maşinalar yordamida suvni ko'tarib berish o'rni va ahamiyati. Nasos va nasos stansiyalari ularning sinash sharoitlari to'g'risida umumiy ma'lumot. Birinchi rejamiz O'zbekiston Respublikasida mashinali suv ko'tarish tizimi. Ikkinchi rejamiz mashinali sug'orishning hozirgi ahvoli va muammolari va kelajagi. Uchinchi rejamiz nasos dvigateli, nasos agregati, nasos qurilmasi, nasos stansiyası ve maşinalı su kotarış gidrouzeli. Hamamızga malum ki nasos stansiyaları yani su korladigan yer maydanımız su manbasından yukarıda bo'lganda yani nasos stansiyaları yordamida suvni pastdan yukarıya ko'tarib beramiz. Yani eramızdan 3000 yıl avval ilgari ham ota bobolarimiz nasoslardan foydalangan. Yani ular shaduv, arxmet, vinti, charx palaklardan yoki bo'lmasa uy hayvonlari chig'irlardan foydalanib suvni pastdan yuqoriga ko'tarib bergan. Misol uchun Nil daryosining suv sathi tushib ketgan paytda keskin, ya'ni odamlar bir-biriga suvni chelakda qo'lma-qo'l qilib ham pastdan yuqoriga ko'tarib berishgan. Mana yani birinchi nasoslarning rivojlanish bosqichi, ya'ni birinchisi shaduv deymiz. Ikkinchisi esa arxmet vinti, ya'ni vintni past qismida suv harakatlanib, ya'ni bularning suv sarfi foydalanish koeffitsiyenti hozirgi zamonaviy nasoslarga nisbatan biroz kamroq bo'lgan. Mana bu yerda ko'rsatilibdi, ya'ni uy hayvonlardan foydalanib suvni pastdan yuqoriga ko'tarib berish. Ya'ni mana bu uy hayvoni shesterni aylantiribdi va shesterni orqali mana bu yerda o'sha taxtaga mahkamlangan ko'zlar orqali suvni ko'tarib, ya'ni novvaga beribdi. Aytdik, yuqorida ham bu yerda suv sarfi foydalanish koeffitsiyenti kichik dedik, ya'ni aholini suv bilan ta'minlashda yoki kichik yer maydonlarini sug'orishda foydalanishi mumkin. Ikkinchi rasmda ham ko'rinib turgan, ya'ni qo'l kuchi, odam kuchi orqali suvni yuqoriga ko'tarib berish. Xuddi oldingidek, ya'ni o'sha sheltonaga mahkamlangan o'qqa mahkamlangan yordamchi detal qo'yib, nima qilamiz biz? Aylantiramiz, aylantirish orqali suvni pastdan yuqoriga ko'tarib berishimiz mumkin. Keyingisida charx palak dedik. Charx palak ya'ni o'sha suv oqimi va tezligidan foydalanib suvni yuqoriga ko'tarib berish. Ya'ni charx palak hozirgi paytgacha ham foydalanib kelinmoqda. Oldingi charx palaklarimiz doimo bir xil ishlagan, ya'ni suv sarfi kamayib ketgan paytda charx palak suv sarfi kamaygan yoki bo'lmasa suv olish iloji bo'lmagan. Hozirgi paytda charx palagining o'rta qismida o'qini nima qilamizlar? O'sha kanaldagi suv sathi ko'tarilib tushiga qarab pastga tushirib, ya'ni o'sha foydalanish koeffitsiyentini doimiy bir xil saqlashimiz mumkin. Hozirgi paytda O'zbekistonda 4.3 milliard gektar yer sug'oriladigan bo'lsa, o'shaning 53% ortiq, ya'ni davlat tasarrufidagi 1600 donadan ortiq nasos stansiyalari yordamida sug'oramiz. Bundan tashqari, ya'ni suv iste'molchilar, fermerlar uyushmasi tasarrufida ham 25% ortiq, 30 mingdan ortiq kichik nasos stansiyalarimiz ishlab kelmoqda. Hozirgi paytda O'zbekistonda kichik va o'rta nasoslarni o'zimizda Toshkentda suv mash degan zavodi ishlab chiqaradi. Ammo ilgari ittifoq davrida qurilgan yirik nasos stansiyalarimizni ya'ni ekspluatatsiya qilib, qayta ta'mirlab, tuzatib, hozirgi paytgacha ishlatib kelinmoqda. Mashinali suv ko'tarishning hozirgi ahvoli mamlakatimizda juda ko'p nasos stansiyalarimiz 40-50 yildan buyon ekspluatatsiya qilinmoqda. Jihozlar allaqachon o'z resurslarini ishlatib bo'lishgan, ammo ekspluatatsiya xodimlarining chuqur bilim va tajribasidan foydalanib ularni hozirgi paytgacha ekspluatatsiya qilinmoqda. Hozirgi kunda
quyidagi nasos stansiyalarimiz Osiyo taraqqiyot banki tomonidan kiritilgan investitsiya mablag'lari hisobiga qayta rekonstruksiya qilishmoqda. Mana nasosning o'zi hech qanday elektr dvigatel yoki boshqa narsaga ulanmagan nasosning o'zi. Nasosning o'zi ta'rif berish mumkin. Nasos deb tashqaridan olayotgan har qanday mexanik energiyani suyuqlik energiyasiga aylantirib beruvchi gidravlik mashina. Nasos agregati 3 qismdan tashkil topgan. Nasos o'zi, elektr dvigatel va val uchov birlikda nasos agregati deyishimiz mumkin. Mana bu yerda nasos qurilmalarini ko'rsatgan. Yana nasos qurilmalari mana buni ko'rish mumkin. Yuqorida aytib o'tdik, fermerlar tasarrufidagi kichik nasos agregatlari deb, yana aytamiz, buni oddiy qilib anjanka deymiz, yani dizel dvigatelga ulangan nasos qurilmasi. İkincisi de ko'rsatibdi, nasos qurilmasi, ya'ni suv tanqis paytida o'sha sug'orish suvga, ya'ni zovur suvlarni qo'shib sug'orishga ishlatishimiz mumkin. Mana bu da nasos stansiyasining binosi deymiz. Doimiy nasos stansiyasining binosi, ya'ni unda bizlarda asos va yordam jihozlarini joylashtiramiz. Binoning vazifasi qishda sovuqdan, yozda issiqdan himoya qilish uchun nasosni binosini quramiz. Ya'ni bunda elektrostlar, elektrosimlar bo'ladi, o'sha yomg'irdan himoya qilish mumkin. Undan tashqari xizmat xodimlar xonasi yoki bo'lmasa bunda maxsus kranlar deymiz, tal deymiz. Ya'ni agar nasosimni og'irligi 5 tonnagacha bo'lsa, tal desa hamma ko'rgan bilgan. Agar nasosimni og'irligi 5 tonnadan katta bo'lsa, maxsus kranlar, ya'ni nasosimizdan yuqori qismda relesdan yuradigan kranlar qo'yamiz, ya'ni o'sha nasoslarni ta'mirlash, tuzatish paytida mashina mexanizmiga ortish uchun maxsus kranlar qo'yamiz. Keyingisi suzib yuruvchi nasos deymiz, ya'ni suzib yuruvchi nasoslarimiz o'sha misol uchun olishim mumkin. Amudaryoning quyi sohasi Xorazmda ko'pincha qo'llanadi, ya'ni o'sha bir joydan ikkinchi joyga ko'chib yuruvchi. Buni afzalligi, ya'ni har qanday suv sathida ishlaydi, ya'ni suv sathi keskin tushib ketgan paytda mana bu doimiy nasoslarni ishlatishdan to'xtatamiz, ya'ni kavitatsiyani oldini olish uchun, ya'ni suv bilan birgalikda havoning kirib kelmasligini oldini olish uchun. Ya'ni bu ko'chib yuruvchi nasosimiz suv sathidan doimo yuqoridami, ya'ni suv sathi ko'tarilib tushishiga qarab ular o'zgarib turadi va doimo ishlatishimiz mumkin. Afzalligi, kamchiligi esa ko'chib yuruvchi bo'lgani uchun asosan dizel dvigateldan foydalanamiz, ya'ni yoqilg'idan, ya'ni chiqib yotgan bir kub suvning tan narxi bizlarga qimmatga tushishi aniq. Mana bu yerda ko'rsatibdi, mashinali suv chiqarishda gidrouzel deyapti. Ya'ni nasos stansiyada bir nechta gidrotexnika inshootlari bir joyda jamlangani. Ya'ni bu yerda birinchisini aytibdi, suv manbai, suv manbaiga daryo, kanal, ko'l, suv ombori bo'lishi mumkin. Ikkinchisi suv oluvchi inshootimiz, ya'ni rostlovchi inshoot deymiz, kerak payt suvni ochib turib, kerak payt yopib turib nasos stansiyasini durmont qilish mumkin yoki kanallarimizni tozalashimiz mumkin. Uchinchisi suv olib keluvchi kanal, ya'ni suv manbaidan toki nasos stansiyasigacha suv nima qiladi, bu yetkazib beradi. To'rtinchisi avan kamera deymiz, ya'ni olib keluvchi kanal nasos stansiyasiga kirib kelishda o'z o'qi bo'yicha 23.5 gradusga kengayib boradi va ma'lum bir miqdorda pastga chuqurga qarab tushib boradi. Yana o'sha kanalning eni nasos stansiyada o'rnatilgan nasosning enidan kichik bo'lishi mumkin. O'sha nasoslar agregatlarga suv teng taqsimlab borish uchun kanalni o'qi bo'yicha kengaytirib borishimiz mumkin. Nasos stansiyasi binosini aytdik. O'sha nasos stansiyasi binosida yordamchi va asosiy jihozlarni joylashtiramiz. O'sha asosiy va yordamchi jihozlarni har qanday sharoitda himoya qilish uchun nasos stansiyasi binosini qurar ekanik. Bosimni qur nasoslarimizda 2 xil quvur bo'ladi. Suv manbaidan toki nasos agregatigacha suvruvchi quvur deymiz. Nasos agregatdan toki bosimli basseyngacha bo'lgan quvurni bosimli quvur deyishimiz mumkin. Bosimli basseyn deymiz. Bosimli basseyn nasosni bosimli quvurdan chiqayotgan bosimli quvurdagi suvni qabul qilib oladi va ma'lum bir miqdorda suvning energiyasini so'ndirib beradi, olib ketuvchi kanalni ruxsat etilgan yuvmaslik tezligigacha. 8-chi mashinali kanal deymiz. Mashinali kanal aytdik, nasos orqali suvni ko'tarib beramizmi, olib ketuvchi kanalimiz mashinani kanal deyishimiz mumkin.